Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Erimni issiq sovuq qilgandim. Aziz tinglovchi, hikoya keng tarqalishi uchun iltimos like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Erim bilan qarindosh edik. Menga uylanishidan oldin boshqa qizni yoqtirgan ekan. Ota-onasi xohlab meni kelin qilishgan. Munosabatlarimiz yomon emasdi. Erim juda oilaparvar, farzandlarini jonidan ortiq yaxshi ko'radi. Nikoh qalbimga muhabbat uchqunini soldimi? Erimga sevgim kuchli edi. Uni juda yaxshi ko'rardim. Erim hech qachon menga qo'pollik qilmagan, kamsitmagan. Hamisha qadrimni, qalbimni avaylagan bo'lsa-da, uning ko'ngli bo'm-bo'shligini, meni juft haloli rafiqasi sifatida hurmat qilishini, ammo bu tuyg'u hech qachon ishq darajasiga ko'tarilmaganini sezardim. Bu yuragimga achchiq og'riq berar. Erim meni sevishini, dunyodagi yagona oshig'im bo'lishini istardim. Birin-ketin farzandlarimiz dunyoga keldi. O'g'il qizimiz nikoh rishtalarini mustahkam bog'ladi-yu, qalblarimizni tutashtirmadi. Erim qachondir kimnidir sevib qolishini o'ylasam, yuragim uvishardi. Chunki inson sevgisiz yasholmaydi bu dunyoda. Insonni ko'ngil boshqaradi deyishadi-ku. Ayniqsa erkak kishi ko'ngil quli bo'ladi. Shu xavotirda 6 yil yashadim. Nimadan qattiq qo'rqsang, bir kun kelib shu narsa hayotingda ro'y beradi deganlari rost ekan. Bir kuni erimning hayotida kimdir paydo bo'lganini bildim. O'zimni qo'yarga joy topolmasdim. Yig'ladim, siqtadim. Erim bilan janjal qildim. Hayotida hech kim yo'qligini, hech qachon oilasi, farzandlardan kechib ketmasligini aytdi. Unga ishongim kelardi-yu, ammo ko'nglim xotirjam emasdi. Yaqin dugonamga dardimni yorgandim. Qo'yaver. Har bir erkakning hayotida bir marta bo'lsa ham mana shunday holat bo'ladi. Allaqayoqdagi bir suyuq oyoqni deb o'zingni qiynab, eringni asabini buzib, bolalaringni tinchini buzma. O'sha suyuq oyoq eringni qanday topgan bo'lsa, yana bittasini topadi-yu, yo'qoladi dedi. Xotirjam bo'ldim. Haqiqatan ham erimning bizga munosabati o'zgarmagan edi. Erkaklar begona ayollarga ilaksa, ruzg'origa, ayoliga, farzandlarga qaramay qo'yishadi-ku. Erim unday emasdi. Ammo bir kuni uning telefoni qo'limga tushib, o'sha bilan yozishmalarini o'qib qoldim. O'qidim-u muzlab qoldim. Chunki erim ilakishgan ayol dugonam aytganidek va men o'ylaganday suyuq oyoq emas, tuzukkinaga o'xshardi. Telefondagi xabarlar ham savodli yozilgan. Behayo gap-so'zlar umuman uchramas. Faqat hol ahvol so'rashish, bolalarning sog'lig'ini so'rash va yaxshi kayfiyat tilab yozilgan SMS xabarlar kelgandi undan. Erim ham behayo gaplar gapirmagan. Hol ahvol so'rab, vaqtida ovqatlanishini aytgan ekan. Darhol o'sha raqamga erimning telefonidan qo'ng'iroq qildim. Go'shakni ovozi behad chiroyli qiz oldi. Ovozini eshitdim-u tanamdan mador ketdi. O'zimni bilmay yig'lab yubordim. Kimsiz? Bu raqamga nimaga yozasiz? Boshqa yozmang deyoldim xolos. Telefonda aloqa uzildi. Jismimda yuragim parchalandi. Kechqurun erim bilan janjal qildim. O'rtog'im u qiz dedi erim janjal qilganim uchun g'azabi qaynab. Nima bo'libdi yozsam? Turmushga chiqmagan u qiz. Ko'rishmaymiz. Shunchaki gaplashib turamiz. Fojia yasama. Ortiq bir so'z deya olmadim. Chunki erimga gap qaytara olmasdim. Avvalo, menga berilgan tarbiya shunday edi. Qolaversa, erimga yomon gapirsam, men va bolalarni tashlab, o'sha qizning oldiga ketadigandek tuyuldi. Bu gapni yaqinlarimga aytishdan istihola qilib, yana o'sha dugonamga gap ochdim. Suyuq oyoq bo'lmasa, qiz bola
yana da xavfli dedi dugonam qoshini chemirib. Ering uni yaxshi ko'rsa, seni tashlab uylanib olishi mumkin. Yaxshi domla bor. Xohlasang, eringni senga isitib, o'sha megajinidan sovutamiz. Voy, issiq sovuq qilamizmi deya qo'rqib ketdim. Chunki bunaqangi ishlarning gunohligini eshitgandim. Gunohku. Ey, oilang uchun, o'zingni baxting uchun qilsang gunoh bo'lmaydi. Sen o'z eringni istasan. Birovni erini o'ziga istib olish gunoh. Dugonam domlaga borib, issiq sovuq qildirishga ko'ndirdi. Biror haftalardan so'ng erimda o'zgarish sezganday bo'ldim. Avvalgidek telefonini yashirmay qo'ydi. Bemalol ochilib, sochilib gaplashadi, hazillashadi. Issiq sovuqning kuchi shunchalik zo'r ekan deya yana dugonam bilan o'sha domlaga bordik. Erim menga mehribon bo'layotgandek, hayotimiz kundan kunga yaxshilanib borayotgandi. Kutilmaganda yana erim telefonini yashiradigan, ochiqda qoldirganda ham maxfiy raqamlab qo'yishga odatlandi. Yuragim uvishdi. Yana o'sha qiz bilan topishib olganini sezdim. Issiq sovuq qildirib keldim. Ammo negadir erimning menga munosabati o'zgarmadi. Qandaydir tushkun, serzarda, jahldor bo'lib qoldi. Buning ustiga tinimsiz bosh og'rirdi. Hatto uxlay olmay o'zini idora eta olmay qoldi. Endi topganimiz tabibu doktorlarga keta boshladi. Erim yotoqchilab qolib, bir kuni ishga chiqsa, ikki kun boshini ko'tara olmay uyda yotadi. Kamiga munosabatlarimiz ham yomonlashib ketgan. Janjallarimiz ko'payib ketgan. Bir yig'inda xotinlarning falonchining eri soppa-soq yurgandi. Tap etib yiqilib o'lib qolibdi. Hammadan qizg'anib, issiq sovuq qilib yurardi. Issiq sovuqning zahri yomon. Kishiga ters ta'sir qiladi. Hatto o'limgacha olib borishi mumkin degan gaplarni eshitib, yuragim yorilayozdi. Shu kunlar ham bormidi peshonamda. Nahotki o'z qo'lim bilan erimni begonaga tutqazib qo'ygan bo'lsam. Buning ustiga gunohga botganimchi, halovatim yo'qolgan. Gunohlarimga tavba qilib, erimga Allohdan afiyat va sog'liq so'rab o'tinyapman. Afsusdaman. Ayollarga hech qachon bunday ishlarni qilmasliklarini aytmoqchiman. Issiq sovuq, sehr jodudan ko'ra eringizni shirin so'z, mehribonlik, g'amxo'rligingiz bilan o'zingizga maftun qiling. Gunoh ishlar hech qachon yaxshilikka olib bormas ekan. Tamom. E'tiboringiz uchun rahmat. Xulosa o'zingizdan. Ibratli hikoyalar, hayotiy voqealar va kundalik hayotimizda uchraydigan voqealar to'plami faqat bizning kanalda. Ibratli hikoya kanali. Ibratli hikoya kanali. Tashrif buyuring va kanalimizga obuna bo'ling.